بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ألتن سلسلة كورساتونين مخلص لاري منا بغن ينسز لار بلان اجراش بتروبمز كورساتومز مهمانة ألتن سلسلة لايحة سنة محارر لاردن بلا عرب matniga mas'ul mutaxassislarimizdan Muhammad Ali, Muhammad Yusuf domlani taklif qilganmiz. Domla, studiyaga xush kelibsiz. Rahmat, salomat bo'ling. Oldingi ko'rsatuvlarimizda islomning madori bo'lgan, o'qi bo'lgan, mag'zi bo'lgan hadislarini o'rgangan edik. Bugungi kunga o'rganadigan hadisimiz ham shunday hadislardan biridir. Hozir odatimizga ko'ra avval hadisi sharifni arabcha matnini o'qiymiz. Undan keyin o'zbekcha tarjimasini aytib, keyin hadisni sharhiga o'tamiz. An Abi Mas'ud radhiyallohu anhu qala an-nabiy sallallohu alayhi va sallam inna mimma adraka an-nasa min kalami an-nubuwwati al-ula idha lam tastahyi fasna' ma shi'ta rawahu al-Bukhari. Abu Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam hayo qilmasang xohlaganingni qilaver degan gap odamlarga birinchi nubuvvatdan yetib kelgan gaplardan biridir dedilar. Buxoriy rivoyat qilgan. Odatimizga ko'ra avval bu hadisning roviylari Abu Mas'ud radhiyallohu anhu haqlarida ozgina ma'lumot beramiz. Muhtaram domla, Abu Mas'ud haqlarida bir ma'lumotlar bersangiz. Bu hadisni Buxoriydan boshqa Imom Abu Dovud va Imom Ahmadlar ham rivoyat qilishgan va boshqa sanad bilan Doraqutni, Taboroniy, Bayhaqi, Ibn Abi Dunyolar rivoyat qilishgan. Abu Mas'ud roziyallohu anhu ni qisqacha tarjimalarini yoritadigan bo'lsak, tarjima hollarini, u kishining to'liq ismlari Uqba ibn Amr Ansoriy Badri bo'lib, Abu Mas'ud kunyasi bilan tanilganlar. Abu Mas'ud roziyallohu anhu ikkinchi Aqaba bay'atida ishtirok etgan sahobalardan sanaladi. U kishi ishtirokchilarning ichida eng yoshi kichigi edi. Abu Mas'ud roziyallohu anhu shaxsiyati, u kishining shaxsiyatlari, xulq-atvorlari Umar roziyallohu anhuga juda yaqin ekan. U kishi olim sahobalardan sanaladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan 102 ta hadis rivoyat qilganlar. Vatandoshimiz Imom Buxoriy, Imom Muslimlar u kishidan 9 ta hadisni rivoyat qilishgan birgalikda ittifoq qilishgan. Imom Buxoriy yolg'iz o'zlari bitta hadis rivoyat qilganlar. Imom Muslim esa 7 ta hadis rivoyat qilganlar. Jami Imom Buxoriy va Imom Muslimlar u kishidan 17 ta hadis rivoyat qilganlar. Hayo lug'atda uyatsizlikni teskarisi ma'nosini anglatadi. Boshqacha qilib aytganda, hayo aybdan yomonlanishdan qo'rqib ba'zi bir narsalarni tark etish, o'zini past olish va xijolat chekish ma'nosini bildiradi. Ya'ni o'sha bir ish bor, yoqimsiz ish, shuni qilsa uyat bo'ladi. Ana shuni qilsa ko'pchilik yomonlaydi. Shuni ham qildimi beodob deydi yoki behayo deydi, boshqa deydi. Mana shulardan xijolat bo'lib chekinadi-da o'sha narsani tark etsa hayo qilgan bo'ladi. Lug'atda mana shu narsani hayo deyiladi. Bizda uyat ma'nosini ham ishlatamiz. Uyat bo'ladi, uyatdim, uyatdi yoki shunga o'xshagan gaplar mana shu hayo ma'nosida ishlatib kelingan. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz hayoni turlicha ta'riflaganlar.
Bu tariflar bir-birini to'lg'azib keladi va bitta maqsadni bayon qilishga harakat qiladi. Chunonchi Imom Jurjoniy hayoni ta'rifida aytadiki, hayo qalbni qabih narsadan chekinishi va malomatdan hazir bo'lgan holda o'sha narsani tark qilish. Bir narsa bor. Ana o'sha narsa o'zi yaxshi narsa emas. Qabih, yomon narsa. Ana o'shani yaqiniga borgisi kelmaydi odam. Chunki borsa malomatga qoladi. Ana shu malomatdan hazir bo'lib uni tark qiladi. Mana shu narsa hayo deb ataladi, deydi Imom Jurjoniy. Shariatda harom qilingan, man qilingan, makruh deyilgan narsalar bor. Urfda odamlar shunday yoqtirmaydigan narsalar bor. Shuningdek, odamgarchilik muruvvatiga to'g'ri kelmaydigan pastkash narsalar bor. Ana o'shalarni qilmaslik, qilishdan uyalishlik, o'shindan bosh tortishlik, undan uzoqda bo'lishga harakat qilishlik hayo deb atalar ekan. Hadisni matnida yana bir ibora keladi. Birinchi nubuvatdan odamlarga yetgan narsadandir deyiladi. Shu hayo qilmasang xohlaganingni qilaver degan ibora. Birinchi nubuvatdan yetib kelgan so'zlardan degan ibora keldi. Buni ma'nosi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning risolatlardan oldingi kelgan nubuvatlar, risolatlarda ham hayo muhim o'rin tutganligidan xabar beradi bizga. Ya'ni asrlar o'ta payg'ambarlar bu hayo xulqini, ta'limotlarini birlardan birlariga o'tib kelgan, bizning payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamgacha yetib kelgan oliy xulq deb aytsak to'g'ri bo'lsa kerak. Bu gapirgan gapimizga yana boshqa hadislardan ham dalil bor. Xususan oldingi nubuvatdan kelgan narsalardan to'rt narsa yetib kelgan degan ma'nodagi hadisda ham shu yetib kelgan narsalardan birini hayo deyilgan. Domla, hayo so'zi Qur'oni Karimda ham bir nechta joyda kelgan. Shu oyatlarni ham bir sharhini bersangiz. Alloh subhanahu va taolo Qasos surasini 25-chi oyatida shunday marhamat qiladi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فجاءت إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا بس ikkovlardan biri hayo bilan yurib kelib otam sizni bizga sug'orib berganingizni haqqini berish uchun chaqiryapti dedi degan mazmunda. Bu oyat karimada Musa alayhisalom Madyanga borganlarida qarasalar odamlar chorvalarini, qo'ylarini sug'orayotgan bo'ladi. Bir tarafda ikkita qiz o'sha qo'ylarini sug'ora olmay turgan bo'ladi. Borib ularga yordam berib, qo'ylarini sug'orib beradi. Shu ikkala qiz borib otalariga bu bo'lgan voqeani aytganlaridan keyin otalari qizlaridan birini yuboradi. Borib chaqirib kelishini aytadi. Bu o'sha qilgan ishi uchun bir haq ajr berish maqsadida shu mazmundagi oyatda bu yerda o'sha bizdagi mo'tabar tafsirlarda kelishicha o'shinda qizlardan biri kelganda o'ta hayo qilganidan yenglarini yuzlariga to'sib olib kelgan ekanlar. Shu oyatda shu ifodalanadi. Ulamolarimiz hayoni ikki qismga bo'linadi deyishadi. Birinchi qismi xilqatda bor hayo. Yaralishda bor hayo. Ikkinchisi keyin kasb qilinadigan hayo. Alloh subhanahu va taolo inson zotini yaratganda va o'sha inson zoti onasidan tug'ilganda birga qo'shilib tug'iladigan bir muncha xislatlari bor. Ana shu xislatlar ichida hayoga oidlari ham bo'lar ekan. Buni tug'ma hayo deyiladi.
Ya'ni odamni yaratilishida o'ziga qo'shib yaratilgan, uni o'rganmaydi, ta'lim olmaydi, boshqa bo'lmaydi, o'zini tabiatida bor. Bunga misol qilib avratini ochilishidan uyalishni keltirishadi. Kichkina hech narsani bilmaydigan bolalar ham avratini ochilishidan uyalishadi. Buni birov o'rgatmaydi, lekin shu tabiatida bor. Nihoyatda batarim bo'lib inson tabiatini yo'qotib, butun narsalarni unutib, yomonlikka mukkasidan ketganlar ham ba'zi bir narsalarni haqiqatdan boshqalarning oldida qilishdan tortinadi. Chunonchi shu avratini ochishni misol uchun. Shunga o'xshagan azgina bo'lsa ham insonda tug'ma hayo bor ekan. Bu birinchi qism hisoblanar ekan. Ikkinchisi, endi inson katta bo'lib aqlini topib odamlar bilan muomala qilganda tarbiyadan, tarbiya orqali olib, kattaroq bo'lganda din ta'limoti orqali falon narsa uyat, falon narsa harom, falon narsa makruh, balonini qilsa gunoh bo'ladi, bu ayib deganlarni o'rganib, ana o'shundan hayo qilishni o'ziga kasb qiladi. Bu tug'ma emas. Bu keyin kasb qilib o'zini ziynatlash uchun, yomonliklardan chetlatish uchun o'rgangan narsalari. Mana bularni kasbiy hayo deyiladi. Hayo so'zi hozirgi o'rganayotgan hadisimizdan boshqa hadislarda ham kelgan. Hozir oyat karimadagi ba'zi bir namunalarni aytib o'tdik. Hadisda kelgan hayo so'zi haqida ham ba'zi bir rivoyatlarni keltirsak. Hayo haqida bir nechta hadislar kelgan. Jumladan Imom Buxoriy Abu Hurayra roziyallohu anhudan qilgan rivoyatlarda Nabiy sallallohu alayhi vasallam shunday marhamat qilganlar. Al-imanu bid'un va sittuna shu'ba wal haya'u shu'batun min al-iman deganlar. Iymon 60 nechta shu'badan iborat, hayo iymonning shu'balaridan biri deganlar. Yana bir boshqa rivoyatda Nabiy sallallohu alayhi vasallam bu rivoyatni Imom Buxoriy va Imom Muslimlar Ibn Umar roziyallohu anhumodan rivoyat qilishgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bir kuni bir joydan o'tib ketayotsalar, bir odam birodarini sen hayo qilaverib o'zingga zarar qilyapsan deb itob qilayotganlarini ko'rib qoladi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam dahu fa innal haya'a minal iman dedilar. Uni o'z holiga qo'y. Hayo iymondandir dedilar. Yana bir rivoyatda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning qizlari Fatima onamiz va u kishini turmush o'rtoqlari Hazrat Ali bilan bo'lgan rivoyat ekan. Ular Hazrat Ali Fatima onamizga bir kuni men suv tortaverib ko'kragim og'rib ketdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan borib bir yordamchi so'rasang-chi degan ekanlar. Shunda Fatima onamiz ham u kishi ham mehnat qilib qo'llari qavarib ketganini eslab Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldilariga borgan ekanlar. Borib, kishimdan so'rashib, ko'rgani keldim deb hayo qilib qaytib kelgan ekanlar. Qaytib kelganlar aytolmasdan. Ha, Hazrat Ali so'radingmi degan ma'noda savol bersalar, men borib hayo qilib so'ramadim degan ekanlar. Ya'ni hayo so'zi shu hadisda ham kelgan ekan. Bu yana bir namunalardan bittasi. Rasul akram alayhisolatu vasallam bir kuni Oyisha onamizni uylarida yonboshlab baldirlari ochiq holda dam olib yotgan ekanlar. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kelib izn so'rabdilar. Kirsin debdilar. U kishi kirib gaplashib ishlarini bitirib chiqib ketdilar Rasululloh o'sha holatlarida. Undan keyin Hazrati Umar radhiyallohu anhu kelibdilar. U kishi ham shunday bo'pti. Rasululloh o'sha yonboshlagan hollarida u kishilarni ham savollarga javob chiqarib yuboribdi. Keyin yana eshik taqillabdi. Kim ekan desa, Usmon keldi debdilar. Rasululloh turib o'tirdilar deydilar. Atroflarini to'g'riladilar-da kirsin dedi. Kirgandan keyin gaplashib chiqarib, u kishi ketgandan keyin Oyisha onamiz Allohning rasuli Abu Bakr keldi, bir holda bo'ldingiz. Umar keldi, o'sha holda davom ettingiz. Usmon keluvdi, o'rningizdan turib o'zingizni o'ynadingiz deganida
Osmandan farishtalar hayo qiladi, men hayo qilmayman dedilar. Ana o'zlarini ummatlaridan bir kishini hayosini shunchalik taqdirladilar. O'rganayotgan hadisi sharifimizdagi hayo so'zini ulamolarimiz ikki xil sharh qilishgan ekan. Shuni ham yoritib bersangiz. Iza lam tastahi fasna ma she'ta. Bu degani hayo qilmagan odam xohlaganini qilaveradi degani emas. Bu buning birinchi ma'nosini ogohlantirish ma'nosida aytilgan deyilgan. Ya'ni hayo qilmasang xohlaganingni qil. Qilmishingga yarasha jazoingni olasan degan ma'noda. Ikkinchi ma'nosi bu amr, ya'ni buyruq fe'li bo'lsa ham bu hadisda, lekin xabar ma'nosida kelgan. Ya'ni hayo qilmagan odam xohlaganini qilaveradi. Unga farq yo'q degan ma'noda kelgan deyishgan. Alloh taolodan hayo qilgan odam o'z-o'zidan odamlardan ham hayo qiladi. Huzayfa ibn Yamon roziyallohu anhu odamlardan hayo qilmaydigan odamda yaxshilik yo'q deganlar. Domla, mana hozirgi o'rganayotgan hadisimizdan albatta musulmonlar o'zini hayotlari uchun tatbiq qiladigan foydalar chiqadi. Shu foydalarni bir sanab o'tsak, ularni sharhlab bersak, ko'rsatuvimizni muxlislari albatta sharhni nihoyasida bu hadisdan olinadigan foydalarni ham bir jamlab olishsa yaxshi bo'lardi. Hadisdan bir nechta foydalar chiqarishgan ulamolar, ulardan ayrimlarini sanab o'tamiz. O'sha inna mimma adroka an-nas min kalami nubuwatil ula, ya'ni odamlarga nubuvatdan birinchi yetib kelgan so'z degandan bu oldingilarni tajribasidan foydalanish degan foydani chiqarishgan. Ya'ni odamlar oldingilarni qilgan ishidan xulosa chiqarib, ularning tajribasidan foydalanish kerak degan foydani chiqarishgan. Yana bir foydalardan hayo insonni gunoh ma'siyatlardan saqlaydi. Taboroniy Sa'd ibn Zayd Ansoriy roziyallohu anhudan qilgan rivoyatda u kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallamga: "Ey Allohning nabisi, bizlarga nasihat qiling, bizlarga tavsiya qiling" deganda Nabiy sallallohu alayhi vasallam: "Usika an tastahi min Alloh taala kama tastahi min ar-rajuli as-solihi min qawmika" deganlar. Ya'ni senga qavmingdan bir solih kishidan qanday hayo qilsang, Alloh taolodan ham shunday hayo qilishingni tavsiya qilaman deganlar. Hayoning birinchi turi jinoyat hayosi. Ya'ni jinoyat sodir etib qo'yib, bo'lgan jinoyatdan uyalish. Bu har qadamda uchraydi. Buni bosh misoli birinchi shunaqa hayoni Odam Atodan ulamolarimiz misol keltiradi. Odam Ato birinchi shu jinoyatni qilganlarida, ya'niki Alloh taolo yema degan narsani mevasidan yeb qo'yganda qochgan ekan. Qochganlarida Alloh: "Ey odam, mandan qochyapsanmi?" desa: "Yo'q, uyalganimdan qochyapman" degan ekan. Noqulay bo'ldi-da endi. O'zini yaratgan, hamma narsani bergan zot qilma degan narsani qilib qo'ydilar. Ana endi Allohning huzurida nima? Jinoyatni qilib qo'yib, shu jinoyatni hayosi u kishini qochishga undagan ekan. Qilgan ishidan afsus, nadomat, o'kinch mana shu tarzda ifoda qilingan ekan. Hayoni turlaridan yana biri nuqson hayosi deyiladi. Allohning buyrug'ini amalga oshirishga harakat qiladi-yu, oxirgacha yetkazolmasdan ba'zi bir nuqsonga yo'l qo'yadi. Buyrug'ini bajardi, qildi, qo'ldan keldi, nima bo'lsa bo'ldi, lekin o'zini ko'yini chiqmayapti-da. Bu buyruq mana men qilgandan ko'ra kattarog'ini qilish kerak edi. Men qila olmadim, nuqsonga qoldim deb buyruq bergan zotga ko'rinishga, yaqin kelishga uyaladi. Bu odamlarning ichida ham bo'ladi. Otasi bolasiga ish buyursa, rahbar ishchisiga ish buyursa, ya'ni tengdoshlar bir-birlarida bo'lsa, ana shu ishni qiladi o'zi. Bir yo'li bosh tortgani yo'q, qilmay qo'ygani yo'q, niyati yomon emas. Qildi-yu, ko'ngildagidek bo'lmadi. Nuqson bo'ldi. Ana shundan uyaladi, hayo qiladi. Bu hayoni ham birinchi sodir bo'lishi Alloh subhanahu va taologa kechayu kunduz ibodat qilishga buyurilgan farishtalardan bo'lgan ekan. Shu farishtalar qo'llaridan kelganicha qilganlaru
Lekin yana baribir shu nuqsonga yo'l qo'ydik degan ma'noda hayolari bo'lgan ekan. Hayoni yana bir turi ulug'lash hayosi deyiladi. Ya'ni hech narsa yo'q. Amirga isyon ham yo'q. Qaytarig'dan qaytmaslik ham yo'q. Lekin o'sha ishni sohibi juda ham ulug'. Ulug'ligi shu darajadaki qarshisidagi odam bolasi o'z-o'zidan uyalib ketadigan darajada. Ya'ni shundoq ulug' zotni e'tiboriga tushib qoldim men. Oldida turibman yoki bizni ham yodga olibdilar degan ma'nodagi hayo bo'lar ekan bu. Hozirgi kundagi jamiyatimizdagi bo'lib turgan musulmonlarni o'zaro munosabatlarida nafaqat musulmonlarni o'zaro munosabatlarida balki butun dunyodagi insoniyatni o'zaro munosabatlarida hayoni tutgan o'rnini yana bir muhimligini eslatib o'tib ketishimiz kerak. Mana hozirgi aytib o'tilgan gaplarda hayo bo'lgan joyda hamma narsa faqat yaxshilik bo'ladi. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ham al-hayo khoyrun kulluhu dedilar. Ya'ni hayo faqatgina yaxshilik olib keladigan xulq. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom haligi yuqorida aytilgan tug'ma hayoni eng yuqori cho'qqisida bo'lganlar. Hadislarda aytiladiki, Rasuli akram alayhissalotu vassalom chachvonni ichidagi o'smir qizdan ham hayoli edilar. Eng uyatchan qizlar o'smir qizlar bo'ladi, yopinchig'ini ichida turadi, o'sha yerda ham uyalaveradi. Haqiqiy musulmon muxlisa qiz bo'lsa, tarbiya ko'rgan. Ana o'sha tug'ma hayoda Rasuli akram alayhissalotu vassalom ana shu qizlardan ham hayoliroq edilar. Ba'zi bir beodob gaplar arobiylardan undan bunda chiqib ketsa, ular gapirardi, Rasulullohning yuzlari qizarib, uyalib ketardilar. Xo'p, kasb qilingan hayoni ham albatta eng yuqori nuqtasida Rasuli akram alayhissalotu vassalom edilar. Ulamolarimiz aytadilarki, gunoh ishlarini qilish hayoni yo'qotadi. Birov gunoh ishni qilishni o'ziga ep ko'rdimi, behayolikni o'ziga ep ko'rgan bo'ladi. Gunohni qilaverish bor hayoni ham yo'qotadi. Demak, gunoh hayoning dushmani hisoblanadi. Gunohkorlar hayosiz bandalarga aylanadi. Shu yerda ulamolar yana bir savol tashlashib, unga ham o'zlari javob berishadi. Amr ma'ruf qilish hayoni taqozo qiladimi, yo'qmi? Yo'q. Amr ma'ruf demak hayoni taqozo qilmaydi. Birov bir yomon ish qilayotgan bo'lsa, sen yomon ish qilyapsan deyishdan hayo qilaman deb jim ketavergan odam to'g'ri ish qilmagan bo'ladi. Odob axloq doirasida ana shuni noto'g'ri ish qilayotganini tushuntirish kerak bo'ladi. Yoki ba'zi bir kishilar o'ziga yuklatilgan vazifani, bandalik vazifasini qilmayotgan bo'lsa, buni qil deb amr qilish ham behayolik bo'lmaydi. Balki haqiqat kerakli narsa bo'ladi. Bunaqa deydi, narsalarni hayoga og'darib qilmay qo'yishlik bu aqllilikni dalolati emas. Xuddi deydi, bir qizni yoki ayolni bir bezori ko'chada xilvat joyda to'sib tajovuz qilmoqchi bo'lyapti-yu, u ayol meni odamlar bu holda ko'rib qolsa uyat qilishadi deb dod solmay indamay turibdi deydi. Xuddi shunga o'xshaydi. Agar voydod desa qochadi haliga. Odamlar nimaga voydod dedi demasin deb indamay turibdi. Indamay turishi uni o'zini boshiga balo bo'lishi mumkin. Indamay turganligi uni o'zini iffatini yoki namusini buzishga olib boradigan ish bo'lishi mumkin. Demak, shu katta narsani oldida kichik narsani hayo deyish demak to'g'ri emas, deydi ulamolarimiz. Muxlislarimizga yana bir bor hayo bilan xulqlanishni ahamiyatini
har bir musulmon o'zini hayotida hayol bilan xulqlanishi uni dunyoyu oxiratini saodati ekanligini eslatib o'tishimiz kerak. Alloh taolo o'rgangan hadisimizdan hammamiz o'zimiz uchun manfaatli ilm olishligimizni, o'rganganlarimizga amal qilishligimizni nasib aylasin. Muhtaram domlar, sizga ham bugungi ko'rsatuvimizga kelib, ko'rsatuvimiz muxlislariga taqdim qilgan ma'lumotlaringiz uchun tashakkurlar aytamiz. Alloh ajrini bersin. Muhtaram muxlislarimiz, ko'rsatuvimizning yanagi sonlarda uchrashguncha xayr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.